چرایل جای لرن مثلر گاز کسات و چکی تمام کورو بزلنگ به هاوی راسلر تو محله کن بگن 23 مارت همه تمام تومن گوزل سولون بایسون در این از حکت ما پر دیامه دیده بنا پیره ولچه qurilishlar bo'layapti bu yerda. Inshootlar qurilib, go'zal O'zbekistonimizda gullab yashnash uchun ustalarni qo'shyapti bir akamiz mana bir chiroyli qilib binolachalar qurib. Bir turizmni rivojlantirish O'zbekiston yangi O'zbekistonga o'zining hissalarini qo'shib ketyapti. Qarang, qanday go'zal vatanda yashaymiz azizlar.